hammaga assalomu alaykum go goga xush kelibsiz bugungi darsimizda biz butsrapdan ra qanday foydalanishi va jsxda dinamik ravishda atributlar yaratishni o'rganamiz qani unda boshladik birinchi navbatda qilishimiz kerak bo'lgan ish bu terminalni ochib olish va keyingi navbatda qilishimiz kerak bo'lgan ish bu kayfiyatimizni ko'tarib olish tushunarli har doimgidek yaxshi va chiroyli kayfiyat bilan dasturlashni o'rganishni boshlaymiz hop endi qiladigan ishimiz esa bu joriy loyihamizni nima terminalda ochib olish hisoblanadi react projects bu mani loyiha nomi siz agar o'zingizni loyihangiz nomi bo'lsa buni terminalda ochib oling va aynan o'sha folderda turgan terminalda kod tochka nimasini yozing so'zini yozing va o'shandan keyin enterni bosing bu sizga nima qiladi ves kodni ochib olishga yordam beradi ya'ni kod editorda ochib olishga yordam beradi nimangizni loyihangizni tushunarlimi ho'p bu bizni oldingi loyihamiz bilan bir xil agar ko'rmagan bo'lsanglar oldingi loyihamizni oldingi darsimizni siлkasini nimada qoldiraman tak o'shandan kirib bemalol ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi ho'p endi keyingi qiladigan ishimiz bu loyihamizni rang qilib olishimiz kerak ya'ni loyihamizni ishga tushirib olishimiz kerak buning uchun man terminalni ochaman agar man qisqa nimadan foydalandim klavish buyrug'idan sizlar agar buni bilmasanglar tepadagi terminal menyusiga o'tasizlar va new terminalni bosish orqali terminal ochib orqa olasizlar tushunarli undan keyingi qiladigan ishimiz bu npm start ya'ni oldingi darsimda aytganimdek bu react loyihasini rang qilish kodi ya'ni ishga tushirish kodi hisoblanadi mpm startni yozish orqali keyin enterni bosamiz va dasturimizni brauzerda ochishga yordam beradigan ə... dasturimizni brauzerda ochib oldik endi buni sal zom qilaman sizlarga yaxshi ko'rinishi uchun endi keyingi qiladigan ishimiz bu kodimizga o'tamiz va kodimizda busrapdan foydalanish yo'lini ko'rsataman buni qilishimizdan oldin sizlar bilishlaringiz kerak bo'lgan narsani aytib o'tay bu dependisl haqida bo'ladi tepada go menyusiga o'tamiz va go to fi menyusiga bosamiz va bu joyda bizada umumiy loyihamizdagi to'liq fayllar ko'rsatiladi bu joyda deb nima beramiz qidiruv beramiz pekdison faylimiz mana turibdi endi o'shanga kiramiz hop peso bu bizani uh, react dasturimizni asosiy seting bo'ladigan uh, fayl hisoblanadi dependislar esa bu bizada umumiy dependency, ya'ni modullarimizni joylashishi va versiyasi hisoblanadi uh, bu joydan mana turli xil modullar yuklangan mana react React ning olti o'n uch degan versiyasi react domning esa o'n olti o'n uch bir versiyasi ikkalasi ham bir xil versiya ekan reakt skript esa uch to'rt uch degan versiyasi tushunarli biz hozir bu joyga uh, yana bitta butsrap degan depenni qo'shamiz buning uchun biz yana terminalni oldingidek ochib olib npm install nima qilamiz bootstrap mana npm install bootstrap deb yozamiz tushunarli va ntrni bosish orqali butsrap install qilamiz bu oz muncha vaqt olishi mumkin ozgina sabr qilib kutasizlar endi buni yopishimiz endi buni bemalol yopishimiz mumkin terminalni va mana bu joyda sezgan bo'lsanlar to'qqizinchi qatorga mana butsrap to'rt besh uch degan versiyasi qo'shildi tushunarli ho'p endi surabdan foydalanishimiz uchun oddiygina klassga yozaveramiz ixtiyoriy tegni klassiga undan oldin qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu js ga kiramiz yoki ki, app js ga kirishimiz mumkin ho'p bizar endi bu menyulardan foydalanmaymiz e, bulardan foydalanishimiz shart emas chunki bizada boyagi go faylimiz bor go to go to file degan bo'limimiz bor aynan o'sha faylda umumiy fayllarimiz bilan ishlashimiz osonroq tushunarlimi bu joyda manda command p sizlar adashmasam control p bo'lishi mumkin windows foydalanuvchilarida agar macos sistemasida ishlaydigan kompyuterda foydalanadigan bo'lsanglar uh, control p hisoblanadi tushunarlimi man control pini bosish orqali boyagi menyuni ochaman va shu joyda mana indek js deb yozaman indeks ga o'tib endi bu joyda nima qilaman bu srapni css fayllarni import qilib qo'yishim qoladi xolos mana bu joyga bootstrap deb yozaman va slash qo'yadigan bo'lsam dis yana slash qo'yadigan bo'lsam css yana slash qo'yadigan bo'lsam bootstrap css bor tushunarlimi man o'shani mana import qilib qo'ydim endi bootstrap umumiy ssslarni ko'radi bizani react dasturimiz buni saxranit qilgan holatda index js fayldan chiqib ketamiz endi keyingi qiladigan ishimiz bu ə, span yoki ixtiyoriy tegimizga klass berish hisoblanadi man bu joyda klass deb yozishim mumkin bu klass deb yozishimiz bizada html shtmlda yozgan paytimiz class der edik endi biza jsx texnologiyasidan foydalanganimiz uchun biza nima qilamiz name namdan foydalanamiz tushunarlimi mana class name buni ikkita qo'shtunoqlik bilan teng deb ochib olamiz va keyin esa bu joyga yozishimiz mumkin bu oddiygina bad bo'lsin xuddi nima bu, bu suratda qanaqa bo'lsa shunday yozaverasiz tushunarlimi mana bad badg va bad nima bo'lsin sm uh, bo'lmasin kelinglar LG, ya'ni kattaroq b bo'ladi Va bedi rangini nima qilamiz uh, Warning. Warning, ya'ni nol bo'lgan holatda warning bo'lsin endi battenga beramiz xuddi shunaqa qilib class name teng qo'yib biten bten primary bo Primar, primary butta ham primary bo'ladi endi buni сохранit qilgan holatda bemalol nimada google Chrome da o'tib ochaveamiz mana ko'rib turganingizdek butsrapa qanaqa nimasi bo'lsa xuddi shunaqa ishlayapti merjin paddinglarni berib buni ham to'g'rilab ketamiz kelinglar spanga merjin beramiz bu merjin nima bo'lsin m 2 bo'lsin ya'ni tepadan pastdan hamma merjin 2 bo'ladi bundia ham xuddi shunaqa qilamiz mana m 2 beramiz thuna mana sal nimaga o'tdi bu usradan foydalanish tushunarli bo'ldi degan umiddaman bu busradan foydalanish tushunarli bo'ldi degan umiddaman ana endi dinamik atributlardan qanaqa foydalanish kerakligini bilib olamiz keling buni qilishdan oldin bizar oddiygina image attributini yaratamiz va image attributiga oddiygina rasmni yurelni joylashtiramiz shtt p s ikkita tоchka a slash pik pikson точка foto fotos slesh и ikki yuz bu pixsom pixom o fotos degan saytimiz bizaga рandom ravishda turli xil rasmlarni yaratib beradi sleshdan keyin qo'ygan qiymatimiz esa bu rasmning viza va heyti ya'ni kvadrat rasm yaratib beradi o'sha rasmning viza va heyti tushunarli endi biza brouzerimizga o'tadigan bo'lsak brouzerimizda ushbu rasm yaratildi oddiygina rasm yaratish ho'p endi bu serse source atributidan biz dynamic foydalanishga harakat e, qilamiz buning uchun oddiygina statedi nima qilaman image degan nima e, o'zgaruvchi yarataman va bu o'zgaruvchini quyidagini olib kelib joylashtiraman Tushunali mana qirqib oldim va bu joyga joylashtirdim endi bu yerda qiladigan ishim xuddi mana bu joyda qanaqa foydalanadigan bo'lsangiz javascriptdan xuddi atributlarda ham xuddi shunaqa foydalanishingiz mumkin bu joyga yozaman mana tdis ya'ni this bu klassimizning o'zagi this va undan keyin state ə, bu state klassimizning child hisoblanadi ya'ni bironta field hisoblanadi undan keyin qiladigan ishimiz bu obyektimizni ichidagiga kirish ya'ni imijga kiraman tushunarlimi ana endi yozdim buniko nimaga o'tadigan bo'lsak yana bitta random rasm paydo chiqdi uh, endi buni uh, kodda ko'ramiz ya'ni elements bo'limidagi kodda ko'ramiz bu joyda mana imidjga qaraydigan bo'lsak oddiygina boyagi narsani olib kelib joylashtirdi xolos tushunarli endi bu dinamik ravishda atributlardan foydalanish hisoblanadi ho'p endi keyingi qiladigan ishimiz bu image emas kelinglar oddiy ko'rinishda bironta span mana shu hozirgi spanimizga buni o'chirib Endi imijimiz shart emas Oddigina spanimizdan turli xil atributlardan foydalangan holatda dinamik atributlarni yaratib ko'raylik keling birinchi navbatda still degan atributdan foydalanishni o'rgataman ho'p still degan atributimizga biz oddiy ko'rinishda emas Lenseyiz, a, Yeni, a, da foydalansangiz quyidagi ko'rinishda stil berasiz ya'ni birinchisi bu birinchi beriladigan ikkita jingalak kaus bu boshida turgan sariq jingalak kaus bu bizaga ichiga javascript obyektini yaratishimiz uchun yordam beradi va buni ichida javascript obyektini joylashtiramiz tushunarlimi mana bu joyga yozishingiz mumkin endi font saziga nima deymiz mana font saz o'zi yordam beradi editorimizni font sayziga ellik deydigan bo'lsak bu ellik piksel deyishimiz shart emas oddiygina son jihatdan yozsangiz o'zi piksel deb tushunib oladi o'tadigan bo'lsak mana zero so'zi buni yopaman zero so'zi katta harf bilan chiqib turibdi tushunarli ho'p endi keyingi qiladigan ishimiz bu dinamik ravishda klassni olish hisoblanadi dinamik ravishda bu klassni olamiz oddiy o'zgaruvchi yaratamiz bu klassnam hisoblanadi klas... klass name ya'ni class name degan o'zgaruvchi yaratamiz bu o'zgaruvchi bizaga boshlang'ich holatda quyidagini oladi Tushunalingmi? quyidagini oladi ho'p nima qilmoqchimiz kechirasizlar o'shani ham boshida aytib o'taman mana o'sha class ham olib kelib qo'yaman shu joyga mana o'sha aynan mana shu joydagi klasnedan foydalanamiz biza qilmoqchi bo'lgan narsa quyidagicha agar bu nol bo'ladigan bo'lsa sariq rangda chiqsin ya'ni warning bo'lib chiqsin agar boshqa misol uchun noldan katta bo'ladigan son bo'lsa buni rangi o'zgarsin nimaga o'zgarsin dangerga dengerga ya'ni qizil bo'lsin tushunarlimi ho'p buni qilishdan oldin mana bu joyga yozaman class name plyus teng endi nimadan foydalanaman terner operatordan foydalanaman buning uchun nima qilaman this state count agar nolga teng bo'lsa deyman nolga teng bo'lsa nima qaytarsin mana buni ya'ni sariq rang bo'lishi uchun mana buni qaytarish kerak to'g'rimi shuni olaman va shu joyga joylashtiraman endi agar unaqa bo'lmasa nima qaytaradi uh, danger danger qaytaradi tushunarlimi qizil qaytaradi ho'p hozir nol holatida tekshirib ko'ramiz nol holatida ishlayapti agar bu sonni bir qilib qo'yadigan bo'lsak nima xoad, sodir xoad, bo'ladi keling ko'ramiz mana batch nima bo'ldi qizil rangga o'zgardi endi kodimizga o'tdik endi bu joydagi amalni bitta funksiyaga olib qo'yamiz bu bizaga nimaga yordam beradi bu bizaga ya'ni qiladigan amalimizni ma'lum bir funksiyaga olishimiz kodimizni klin ya'ni toza bo'lishiga yordam beradi tushunarli ho'p undan oldin sal bitta narsani aytib o'tishim kerak bu joyda sezayotgan bo'lsanglar be 2 marta qaytarilgan ber o'shaning uchun buni bu tomonga olib qo'yishimizni o'zi ham kifoya bo'ladi endi bundagini o'chirib qo'yishimiz mumkin bemalol tushunarlimi agar nol bo'ladigan bo'lsa vaning bo'lmasa danger qaytaradi xo'p endi aytishim kerak bo'lgan narsa bu ma'lum bir o'zgartirmoqchi bo'lgan ya'ni funksiyaga olmoqchi bo'lgan joyingizni belgilab olasiz mishka bilan ya'ni sichqoncha bilan мишhкаni o'ng tomonni bosish orqali mana bu bo'limga kirasizlar mana refaktoring tushunarlimi refactor mana refactorga kirish orqali mana bu joyda yozilgan mana extract to method in the class ya'ni klassning ma'lum bir metodiga olib o'taman deyapti tushunrimi endi bosaman bu metodni nomini yoz deyapti nima deymiz get badge class klass bu nima ya'ni get badge class deganda bedg class deganda biz aynan nima vazifa bajarishini nazarda tutib yozyapmiz ya'ni bu bedigning klassini beradi tushunarlimi get badigh klass enterni bosaman va get etman pastda yaratildi tushunarli buni tepaga olib qo'yishim mumkin tepaga olib qo'yaman va kodimiz endi yana ham toza bo'ldi tushunarlimi ya'ni clean bo'ldi koimiz iloji boricha kodimizni tozalashga harakat qilaman bu joydagi uh, endi funksiyani to'g'ridan to'g'ri olib klassnnmga emas bu joyni o'ziga berib qo'yishim ham to'g'ri deb o'ylayman bu yana ham toza bo'lishiga yordam beradi endi dasturimizga o'tadigan bo'lsam ho dasturimizda mana quyidagicha chiqib turibdi yana natijamiz increment bir agar 0 qilib tekshirib ko'radigan bo'lsak bu joyda 0 chiqishi kerak ya'ni sariq rangda tushunal mana 0 sariq rangda chiqdi va shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi bu darsimiz sizga manfaatli bo'ldi degan umiddamiz va biz bundan juda juda xursandmiz qadrdonlar kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying shuni aytib o'tishim kerakki sizni kayfiyatingiz juda juda a'lo